2023 yil yakunlari bo'yicha Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan 131 ta davlat va tashkilotlar matbuot kotiblarining faoliyati ochiqlik indeksi bo'yicha baholangan. Ularning natijalariga ko'ra 29 nafar matbuot kotibining ish natijalari yuqori, 59 nafarniki o'rta darajada baholangan bo'lsa, 39 nafarniki qoniqarli, 4 nafarining faoliyati past darajada deb topildi. Bu haqda poytaxtimizda o'tkazilgan Axborot xizmatlari 2024 milliy va xorijiy tajriba mavzusida qo'shma o'quv seminarida agentlik direktori Asadjon Xo'jayev ma'lum qildi. O'quv seminarda AOK direktori Asadjon Xo'jayev O'zbekistonda davlat organlari faoliyatini ochiqligini ta'minlash, axborot xizmatlari faoliyatini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Agentlik tomonidan o'tgan yillarda axborot xizmatlari uchun 200 dan ortiq o'quv seminarlari tashkil etildi va ularga 1,5 mingdan nafarga ortiq axborot xizmat xodimlari ishtirok etishdi. Matbuot kotiblari xalqaro tadbirlardagi ishtiroki, o'zaro tajriba almashinuvi, malakasini oshirish masalasi ham juda muhim. O'tgan davrda axborot xizmatlari faoliyatini samaradorligini yanada oshirish, inqirozli kommunikatsiya, dezinformatsiya va fake xabarlarga qarshi kurashish, qisqa va uzoq muddatli strategiyalarni ishlab chiqish hamda ularni amalga oshirish maqsadida jurnalistika va kommunikatsiyalar bo'yicha xalqaro ekspertlar taklif etildi. Meta, UNESCO, Wikipedia tashkilotlar mutaxassislar ishtirokida maxsus onlayn va offlayn seminarlar tashkil qilindi. Seminarda Turkiya, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston hamda O'zbekistondagi davlat organlari va tashkilotlarida faoliyat yuritayotgan 120 nafardan ortiq matbuot kotibi ishtirok etmoqda. Seminar Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar vazirlik va idoralari matbuot kotiblari o'zaro tajriba almashish va muloqot maydonini yaratish maqsadida tashkil etildi. Bu kabi tadbirlarni tashkil etilishi davlatlar o'rtasida hamkorlik maydoniga aylanadi. Bugungi kunda biz ijtimoiy tarmoqlarsiz yashay olmaymiz. Ular orqali dunyoning istalgan nuqtasidan axborot almashish imkoni bor. O'ylaymanki, ushbu seminar davlatlarimiz o'rtasida o'zaro kontent almashishni rivojlantirishga zamin yaratadi. Qo'shma o'quv seminari 30 may kuniga qadar davom etadi. Tadbirlar dasturiga ko'ra, media makonda milliy manfaatlar himoyasini tashkil qilishda axborot xizmatining vazifalari hamda inqirozli vaziyatlarda jamoatchilik aloqalarini yo'lga qo'yish, zamonaviy media makonda axborot uzatishda sun'iy intellekt va ijtimoiy tarmoqlar platformalaridagi yangi imkoniyatlar mavzularida media treninglar o'tkazish ham ko'zda tutilgan. Shuningdek, Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar axborot xizmatlari faoliyati bo'yicha taqdimotlar ham bo'lib o'tadi.